Tayyor 2 xonali kvartira so'ragan obunachilarimiz uchun Chilonzor 19-kvartal ko'pchilik Aygen chorraha yoki boshqalar WhatsApp chorraha deb biladigan joydan sizlarga 2 xonali 52 metr kvadratli zerkalka kvartiramizni ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, kvartiramizga aytib o'tganimizdek 2 xona 3 xona qilingan 4 etajli domimizni 2-etajda joylashgan, patologlari baland. Men sizlarga hozir kvartirani kirish eshigidan boshlab birma-bir tushuntirib o'taman. Bu yog'imizda kirish eshigimizda temir eshiklar qo'yib qo'yilgan. Koridorimizda razdelniy sanuzel, bu yoqda oynamiz, bu yoqda esa prixojurning mebelimiz joylashgan. Hurmatli obunachilar, xo'p, to'g'riga kirib kelaverishimizda mehmonxona, ya'ni zal qismimizda joylashgan. Zal qismimizning ko'rinishi bitta remontiga ahamiyat berib o'tasizlar. Dekor, devorlar, yumshoq zonamiz bu yoqda TV zonamiz joylashgan. Hurmatli obunachilar, xo'p, balkon zalga ulovorilgan studioniy formatda. Bu yoqda oshxona qilib qo'yilgan, kuxnyada ham barcha sharoitlar qilib qo'yilgan. Bu yoqda холодильник, gaz plitasi, vitishka kuxnyniy mebellar. Bu yog'imizda esa akva romlar qilib qo'yilgan. Hurmatli obunachilar, xo'p, tashqarini bitta ko'rinishi. Parkovka uchun joylari bor, yaxshi mahalla, yashil zonasi. Shinam xonadon, o'zini konditsionerlariga ham ega. Remontimizga bitta yoqqan bo'lsa, layklarni bosib qo'yasizlar. Shunaqa xonadonlarda yashash hammamizga nasib qilsin, hurmatli obunachilar. Xo'p, bu yog'imizda oldin oshxona bo'lgan. Oshxonani detskiy xona sifatida foydalanishga tayyor qilib qo'yilgan. Bu yoqda ham bolajonlarimiz uchun bitta xona qilib qo'yilgan, tayyor. Shundoq xarid qilib olib, bemalol kirib yashashga tayyor bo'lgan kvartira. Xo'p, endi men sizga spalni, kattalar yotoqxonasini ko'rsatib o'taman. Bu yog'imizda родительский spalni, bu yerda ham hamma sharoitlar qilib qo'yilgan. Lyustralar, bu yoqda TV zonamiz, dekorativniy devorlarimiz, bu yoqda esa spalni qismimiz. Xo'p, dekorlarga bitta ahamiyat berib o'tasizlar. Bu yog'imizda esa o'zini shkofchasi ham joylashgan. Tayyor xonadon xarid qilib olasizlar, bemalol ko'chib o'tib yashasanglar bo'ladi. Shunaqa shinam tayyor xonadon xarid qilib olish niyatida yurganlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli xonadonimiz. 2 xona, 3 xona qilingan, 2-etaj, tartsovka emas, o'rta pod'ezd. Bu yog'imizda esa dushda ham barcha sharoitlar qilib qo'yilgan, smesителlar, bu yoqda esa o'zini kir yuvish mashinasi. Va bu yog'imizda esa hojatxona joylashgan. Hurmatli obunachilar, aytib o'tganimizdek, Chilonzor 19-kvartal, yo'lga yaqin, yo'lni yuzi, 2 xona, 2-etaj. 52 kvadrat, narxi esa $70,000. Kelishadigan joylari bo'ladi. Narx-navosi sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Chiroyli narxlarda qilib beriladi, xudo xohlasa. Kvartiramizga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' va salomat bo'linglar. Shunaqa kvartira qidirib yurgan yurtdoshlarimizga ushbu videoni tashlab qo'yinglar.